To'g'ri ajratdimmi, yo'qmi? Yo'q, oldin nimasiga qarab ajratgan desak, keyin aytaman man sizga. Aka, assalomu alaykum, ustamisiz? Российский. Mana российский. O'zim eslayman. Zo'r. Qani, usta aka? Ustamisiz, assalomu alaykum. Aka, дрель beramiz. To'g'ri topdingiz. Haqiqatdan ham ikkitasi местный, ikkitasi российский. Местный sifatida российский bilan farqi bormi, yo'qmi? Shuni ayting. Lekin bundoq qarasa, farqi yo'qda. Farqi yo'qmi? Assalomu alaykum, dada. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Chayka tanladingiz hozir. Tanladik. Nimalarga e'tibor berdingiz? Universal dekor chaykasini olasiz, yopishtirasiz, bitta съёмка qilasiz, universal dekor profilini отметка qilasiz, 100 dollar подарка miz bor. Har hafta o'ynaymiz, aka. Bor. Shuni ajratib bering. Topsangiz, sovg'am bor. Topolmasangiz ham sovg'am bor, bo'ldi. Ha. Aka, oddiy narsa. Shuni ajratib bering, bo'ldi. Bu bittasi. Aha. Bu ikkitasi. ikkisi. Akalar, bozorga kelsak, yo'qsalar, bizni sizlarni joylarga, qurilish qilayotgan yoki remont qilayotgan joylarga borib, tez o'tkazishga tayyormiz. Borib sovg'a ham berib ketamiz. Faqat sizlardan talab qilinadigan telefon nomeringiz bilan qayerda ishlayotganingiz, manzilingizni qoldiring, bo'ldi, aka, reysga boramiz. Endi ayting. Российский, o'zimizniki. E, gap yo'q, doda. Aslida olganda o'zimizni qora qoshlar ham yaxshi chiqadi. Rossiya ham yaxshi chiqadi. Lekin ikkovini farqi nimada? Nimada? Mana bu sal o'zimizda arzon, bu sal qimmatroq. Ha, ana. Doda, mana bu дрель sizga. Rahmat. Ishtirokingiz uchun kattakon rahmat. Rahmat. Universaldagi kuzating, agar Instagram profilda bo'lsangiz, yo'q bo'lmasa sizlar kuzatinglar, akalar. Xuddi shunaqa keyingi safar sizlarning uylarda yoki sizlarning oldida bo'lishimiz mumkin. Sovg'alarimiz ikki dona qoldi. Qolgan дрель larni, подарок larni tarqatib bo'ldik. Akalar, shuncha harakatga bitta layk bo'lsa, keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Universal dekordan uzoqlashmang, aka. Assalomu alaykum.